Sizlar mendan shart so'raganmidinglar? Shartni qattig'i mendan, bajarish esa sizlardan. Ayniqsa faqat shu savollar bilan to'ldirdinglar. Ana endi navbat shart. Hozir beradigan shartim eng qiyin shartlardan bittasi bo'ladi. Bu vazifani любой obunachi va siz bemalol bajara olasiz. Lekin eng birinchi bajargan inson g'olib bo'ladi. Diqqat bilan eshitinglar, demak shartni e'lon qilaman. 22 may kuni Humo Arenada Filarmoniya tomonidan bitiruv oqshomi uchun juda ham katta konsert dasturi bo'lib o'tadi. Aynan shu konsert dasturida kamina boshlovchi va mendan tashqari mana shu rasmda ko'rib turgan 10 ta san'atkor yulduzimiz chiqish qilishadi. Eng qizig'i shart shundaki, mana shu rasmda turgan 10 ta yulduzli san'atkorimizni har bittasi oldiga borib, xuddi shunaqa selfie holatda o'zingiz hamda san'atkor bilan birgalikda 22 may Filarmoniya shouda ko'rishguncha deb nomlangan video olishingiz kerak bo'ladi. Va har bitta san'atkor bilan ko'rishgan videongizni postingizga joylab, mana atmetga qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi. San'atkorlar bilan qanaqa ko'rishasiz, ularni qanaqa gapirtirish, u sizlarning muammoyingiz. Agar siz mana shu shart davomida barcha qiyinchiliklarni Instagram tarmog'ingizda yoritib borsangiz, normalniy aktivga ega bo'lasiz. Bu ma'ni emas, sizning foydangizga. Bu shartni 7 yoshdan 70 yoshgacha xohlagan odam bajara oladi. Demak, landi shartimiz boshlandi. Ishtirokchi ko'p, g'olib esa bitta. Xavotiringiz qilmanglar, sovg'asi ham bor. Filarmoniya shouda ko'rishguncha. Sizlar mendan shart so'raganmidinglar? Shartni qattig'i mendan, bajarish esa sizlardan. Ayniqsa faqat shu savollar bilan to'ldirdinglar. Ana endi navbat shart. Hozir beradigan shartim eng qiyin shartlardan bittasi bo'ladi. Bu vazifani любой obunachi va siz bemalol bajara olasiz. Lekin eng birinchi bajargan inson g'olib bo'ladi. Diqqat bilan eshitinglar, demak shartni e'lon qilaman. 22 may kuni Humo Arenada Filarmoniya tomonidan bitiruv oqshomi uchun juda ham katta konsert dasturi bo'lib o'tadi. Aynan shu konsert dasturida kamina boshlovchi va mendan tashqari mana shu rasmda ko'rib turgan 10 ta san'atkor yulduzimiz chiqish qilishadi. Eng qizig'i shart shundaki, mana shu rasmda turgan 10 ta yulduzli san'atkorimizni har bitta oldiga borib, xuddi shunaqa selfie holatda o'zingiz hamda san'atkor bilan birgalikda 22 may Filarmoniya shouda ko'rishguncha deb nomlangan video olishingiz kerak bo'ladi. Va har bitta san'atkor bilan ko'rishgan videongizni postingizga joylab, mana atmetga qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi. San'atkorlar bilan qanaqa ko'rishasiz, ularni qanaqa gapirtirish, u sizlarning muammoyingiz. Agar siz mana shu shart davomida barcha qiyinchiliklarni Instagram tarmog'ingizda yoritib borsangiz, normalniy aktivga ega bo'lasiz. Bu ma'ni emas, sizning foydangizga. Bu shartni 7 yoshdan 70 yoshgacha xohlagan odam bajara oladi. Demak, landi shartimiz boshlandi. Ishtirokchi ko'p, g'olib esa bitta. Xavotiringiz qilmanglar, sovg'asi ham bor. Filarmoniya shouda ko'rishguncha.